Hey, taksi! De Marseille à Vitry, mon business commence. Dealer de rime officiel en France. Mon cul posé dans le taxi. Dieu m'a Xo'sh, o'rtoqlar, biz yana Umid ballonlarga murojaat qilamiz. Sababi mashinamiz ballonlari yetib keldi. O'tgan safar Gentra mashinasiga qo'ydirgan edik. Ballonlar juda yaxshi chiqdi, juda yumshoq. Shuning uchun yana bir marta Umid akam o'zlariga murojaat qilamiz. Bizga yangi sifatli ballonlardan qo'yib berasiz. To'g'rimi, Umid aka? To'g'ri. Qaysi ballon maslahat berasiz? Hozir bu mashinamizga 205 ga 60 15 Sumax balloni bilan qilib beramiz. Tog'li rayonlarda, tekis yo'lda farqi yo'q. Любой joyda ketaveradi. To'rtta faslga mo'ljallangan ballon. Bilasizlar, biza основной yo'llarimiz tog'u dashtlar yuramiz. Shuning uchun biza o'zlari aytganlaridek toqqa chidamli ballonlardan qo'yib beradilar. Nasib bo'lsa, qo'yib bo'lganimizdan keyin ballonlarni o'zlaringizga ko'rsatamiz. Taxi pour ricocher, classe sociale et communauté sont touchées. Les autorités en sont folles, la jeunesse en raffole. Don Silver, le Jacques Mesrine de la rime. Un pour l'oseille et deux pour la frime. Ambiance chaude, chaude comme un. 205 ga 60 16 ballon Sumax mashina. To'rtta faslga mo'ljallangan ballon hisoblanadi. Bu ballonimiz tog'li rayonlarda ham, shahar ichida ham ketaveradi. O'ta мягкий likni his qilgan odamlar uchun chiqarilgan ballon.